chol bilan kampir. O'tgan zamonda bir chol bilan kampir yashagan ekan. Bularning tirikchiligi o'tin sotib kun kechirish ekan. Kampir har kuni ko'moch qilib berar, chol har kun o'tin terib kelar ekan. Bir kuni chol o'tin tergani borib, buloqning bo'yida uxlab qolibdi. Tushida birov: "Tur, ana uni ol", debdi. Qarasa buloqning ichida bir supra aylanib turganmish. "Uni nima qilaman?" debdi chol. "Ochil supram deb aytgin", debdi haligi odam. Uyg'onib ketib chol: "Ochil supram desa, oldida ko'z ko'rmagan nozu ne'matlar paydo bo'libdi. Chol ochil supramni yaqin bir og'aynisinikiga olib borib, "Shu senda turib tursin, o'tin terib bo'lib olib ketaman, lekin ochil supram deb aytmagin", debdi. Og'aynisi bo'lsa, uyga kirib suprani ochiltirib, sirni bilib olibdi. Chol ishdan qaytayotib, "Ochil supramni olib chiqib ber", debdi. Og'aynisi almashtirib qo'ygan boshqa suprani beribdi. Chol uyiga borib kampirga maqtanibdi: "Ey kampir, qara, nima olib keldim? Ochil supram!" desa, hech vaqo chiqmabdi. Cholning jahli chiqib: "Kampir, tag'in ko'moch qilib ber", debdi. Ko'mochni beliga tugib, o'tin tergani ketibdi. Chol yana o'sha buloq bo'yida uxlab qolibdi. Tushida birov: "Tur, ana uni ol", debdi. Qarasa, bir gaz aylanib turganmish. "Gazni nima qilaman?" debdi. "Olib gazla gazim desang, shoyi atlaslarni gazlab tashlaydi." Chol uyg'onib, yana og'aynisinikiga boribdi. O'rtog'i bu gal uni mehmon qilibdi. Chol gazni berib: "Uyingda turib tursin, hali olib ketaman. Faqat gazla gazim deb aytmagin, xo'pmi?" debdi. Og'aynisi uni ketishi bilan gazni toza gazlatibdi va uyini mollarga to'ldirib tashlabdi. Chol ishdan qaytib, gazini so'ragan ekan, o'rniga boshqa gaz beribdi. Chol kampirining oldiga hovliqib kelib, "Gazla gazim!" desa, yana hech narsa gazlanmabdi. Chol g'azablanib, "Yana ko'moch qilib ber", debdi. Ko'mochini olib, buloq bo'yiga qarab jo'nabdi. Buloq bo'yida yana uxlab qolibdi. Tushida birov: "Tur, ana uni ol", debdi. Qarasa, bir tovoq aylanib turganmish. "Quruq tovoqni nima qilaman?" desa, "Pishdi palov deb aytgin", deb o'rgatibdi. Ko'zini ochib chol "Pishdi palov" degan ekan, tovoqda sir go'sht, yog'liq osh paydo bo'libdi. Chol palovni yeb, qornini to'yg'azib, jo'rasinikiga jo'nabdi. Jo'rasi suyunib ketib, katta ziyofat qilibdi. Chol bu gal unikida yotib qolibdi. Uxlayotib, "Pishdi palov demagin", deb tovoqni ko'rsatibdi. O'rtog'i bo'lsa, tovoqni uyiga olib kirib, bola chaqasini toza to'yg'azibdi. Erta bilan turib chol almashtirib qo'yilgan tovog'ini olib, kampirning oldiga shoshilibdi. Kampirni o'tkazib qo'yib, tovoqqa "Pishdi palov" desa, yana hech narsa chiqmabdi. Chol g'azablanibdi. Kampir uni urusha ketibdi. "Hep bir top o'tin keltirganingda ovqatimiz pishardi. Har kuni quruq kelaverasanmi?" deb uni rosa qarg'abdi. Kampir: "Mana bugun sirni tagiga yetaman", debdi chol. Kampir noiloj yana ko'moch qilib beribdi. Chol
buloq boshiga borib uxlab qolibdi. Tushida birov "Tur, ana uni ol" debdi. Qarasa, bir qovoq aylanib turganmish. "A quruq qovoqni nima qilaman?" desa, "Chiq qovoqdan" deb aytgin debdi. Chol "Chiq qovoqdan" desa, bir narsa chiqib, cholni do'pposlab urib ketibdi. "Kir qovoqqa" degandan keyin qovoq tinchibdi. Chol qovoqni qo'ltiqlab jo'rasinikiga boribdi. Jo'rasi suyunganidan bu gal ham juda quyuq ziyofat qilibdi. Kelayotgan narsalarni mazasiga tushunib qolgan ekanda. Ziyofatdan so'ng chol "Yana chiq qovoqdan deb aytmagin" debdi-da uxlab qolibdi. Jo'rasi uyga haligi qovoqni olib kirib, bolalari bilan o'rtaga qo'yib, "Chiq qovoqdan" deb yuboribdi. Qovoqdan yalang boshli, kuchli narsalar chiqib, ularning yelkasiga binib olib uraveribdi. Jo'rasining boshi yorilib, yuz ko'zi momataloq bo'lib ketibdi. "Voydod! Voydod, Jo'rajon! Ajratib olgin! Hamma narsangni qaytarib beraman!" deb yalinib yolvoribdi. Chol "Kir qovoqqa" debdi. Qovoq tinchibdi. Cholga o'rtog'i supra, tovoq, qovoq, gazlarni topshiribdi. Chol kampirning oldiga oyog'i 6ta, qo'li 7ta bo'lib yetib kelibdi. Kampirning ham og'zi qulog'ida. Choli olib kelgan narsalarni ko'rib, suyunib ketibdi. Bir kuni chol podshohni ziyofatga chaqiribdi. Podshoh o'zini eplay olmagan chol qanday qilib bizni mehmon qilsin debdi. Vazir: "Ey dono podshoh, sizni mehmon qilishga chaqirgan kishi qo'lidan kelgancha ziyofat qiladi-da" debdi. Podshoh qiziqib, vazir yigitlari bilan ziyofatga boribdi. Chol har bir ot boshiga shoyilardan to'rva tiktiribdi. Ularning ichiga yem soldirib to'ldiribdi. Atlasu adraslardan ko'rpachalar tayyorlab, podshoni o'tkazibdi. Podshoning oldiga 7 iqlimda yo'q nozi ne'matlardan to'kib tashlabdi. Podsho: "Bu taomlar qaydan kelgan? Shuni borib bilib kelgin" deb vaziriga buyuribdi. Vazir borib quloq solib tursa, chol "Pishda palov, ochir supra, gazla gazim" deb aytib turganmish. Vazir podshoga kelib buni aytibdi. Podsho ichida "Hab senimi" deb qo'yibdi. Ziyofatdan so'ng "Ertaga biznikiga mehmonga" debdi. "Hop, hop, hop" debdi chol. Ertasiga podshodan cholni olib ketishga odam kelganda, podshoning shu niyati yomonligini sezib qolgan chol "Bormayman" deb javob qaytaribdi. Podsho yana odam yuborib, yana chaqirtiribdi. Chol rad etibdi. Podsho lashkar yuborib popsa qilibdi. Shunda cholning jahli chiqib qovoqqa qarab, "Chiq qovoqdan" debdi. Qovoqdagilar chiqib, askarlarning dodini beribdi. Ikkitasi zo'rg'a qutilib qolib podshoga boribdi. Podsho g'azablanib lashkaridan yana 50tasini yuboribdi. Bularni ham urib jo'natibdi. So'ngra butun askari bilan o'zi chiqibdi. Bularni ham yengibdi. Podshoning o'rniga cholning o'zi podsho bo'lib qolibdi. Ana. Bunaqasi ham bo'lar ekanda. Audiobook.uz internet magazini bolalar va kattalar uchun kitoblar taqdim etadi. O'zbek tilida Tohir va Zuhra, o'zbek xalq ertaklari. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. O'tgan zamonda bir podshoh bor ekan. Uning farzandi yo'q ekan.
kunlardan bir kun o'ylab, xafa bo'lib o'tirsa, o'ng qo'l vaziri so'rabdi. "Ey, podshohi olam, nega xafasiz?" Sharq ertaklari. Kunlardan bir kun bir sichqoncha tug'ilibdi. Bu sichqonning boshqalardan farqi shunda ekanki, uning bo'ynida oq qashqasi bor ekan. Abdulla Qodiriy, o'tgan kunlar. Kumush bibi uyqudan turib, favqulodda bir holga uchraydi. Bir kechada hammaning tushiga to'y kirib chiqqan. To'y uchun yangi ko'rpalar qoplamoqchi bo'ladilar. Par to'shaklar olmoqchi bo'ladilar. Kuyov uchun qanday kiyim yarashmog'i ham bahs qilinadir. Oftob oyim eriga oltin kamar olmoqqa buyuradir. Tavba. Umar Xayyom, turmush tasbihi, ruboiylar. Ul kim u? Go'zallarga xandon lab bermish. Dard ahliga jigar qonin zab bermish. Qismatimiz shodlik bo'lmasa ne g'am? Shodmiz. Chunki g'amni ming-minglab bermish. Alpomish, o'zbek xalq dostoni. Burungi o'tgan zamonda 16 urug' Qo'ng'irot elida Dobonbi degan o'tdi. Dobonbidan Alpinbi degan o'g'il farzand paydo bo'ldi. Alpinbidan tag'in 2 o'g'il paydo bo'ldi. Katta konining otini Boy Bo'ri qo'ydi. Kichkinasining otini Boy Sari qo'ydi. Rus tilida Aleksandr Sergeyevich Pushkin. Kattalar va bolalar uchun ertaklar. Три девицы под окном пряли поздно вечерком. Кабы я была царица, говорит одна девица, то на весь крещённый мир приготовила б я пир. Иван Андреевич Крыловнин, малум ва номалум масаллары. По улицам слона водили, как видно на показ. Известно, что слоны в диковинку у нас. Так за слоном толпы зевак ходили. Алишер Навои, Хамса, Хайрат ул Аброр. Те дни, когда победоносный шах с врагами царства пребывал в боях, но керов верных сотни две всего сопровождали шаха своего. В сражениях каждая его стрела смертельной для противников была. Ганс Христиан Андерсен. Кыш эртаги. Окна зачастую покрывались ледяными узорами, но дети нагревали на печке медные монеты и прикладывали их к замерзшим стеклам. Сейчас же оттаивало чудесное кругленькое отверстие, а в него выглядывал веселый ласковый глазок. И это смотрели каждый из своего окна, мальчик и девочка, Кай и Герда. Абдулла Кадри, Откан Кулляр. Был 17-й день месяца Далуф, 1264 года хиджры. Солнце зашло, со всех сторон неслись призывы муэдзинов к вечернему намазу. Известный в городе Маргилане караван-сарай, ворота которого обращены на юго-восток, был переполнен приезжими. Здесь останавливались обычно купцы из Ташкента, Самарканда, Бухары. Вернувшись после дневных забот под кров караван-сарая, его обитатели занялись приготовлением ужина. Во всех комнатах царило оживление, громкий разговор, хохот, шум такой, что казалось, вот-вот здание поднимется к небесам. В глубине двора находилось помещение понаряднее остальных. Ганс Христиан Андерсен, Бахор Эртаге.
Больше всего любила русалочка слушать рассказы о людях, живущих наверху, на земле. Старухе-бабушке пришлось рассказать ей все, что она знала о кораблях и городах, о людях и о животных. Зульфия, юрак хамиша йолда, шерва достоллар. Как душно в комнате. Я выхожу во двор, и светит мне звезда в тумане теплой ночи. Я знаю этот свет. Я помню этот взор. Да это же твои глаза глядят мне в очи. Bizning audio kitoblarimizni shahringizdagi do'konlardan so'rang. Shuningdek siz ularni audiobook.uz saytidan ham ko'chirib olishingiz mumkin. Mualliflik huquqlari va ular bilan hamkorlik masalalari bo'yicha audiobook.uz saytimizda ko'rsatilgan aloqa uchun ma'lumotlar bo'yicha murojaat etish mumkin.